ta'lim olish faqat diplomga ega bo'lishmi yo'q bu yerda bu stereotiplar parchalanadi agar siz o'z innovatsion g'oyalaringizga ega bo'lib kelajagingiz uchun befarq bo'lmasangiz unutmang sizning joyingiz shu yerda bo'lishi mumkin toshkent irrigatsiya va qishloq xo'jaligini mexanizatsiyalash <laughs> muhandislari instituti milliy tadqiqot universiteti shunday yoshlar uchun o'zini namoyon qilishga barcha imkoniyatlarni yaratadi talabalar bu yerdagi 20 ta ta'lim yo'nalishida o'z bilimlarini oshirishlari mumkin toshkent irrigatsiya qishloq xo'jaligini mexanizatsiyalash muhandislari instituti 3 bosqich tayanch doktoranti ozodov ferzodman tanishganimdan xursandman bu esa biz tomonidan yaratilgan maxsus intellektual tizimli suv tozalash uskunasidir u har qanaqa suvni ichimlik suvi yoki sug'orish suviga aylantirish mumkin ya'ni hamma yerda suv bo'lishi mumkin agar siz shunga o'xshagan qiziqarli uskunalar bundan ham zo'rini yaratmoqchi bo'ladigan bo'lsangiz bizning universitetimizga taklif qilamiz siz super talabaga aylanasiz chunki bu super universitet sizlarni kutib qolamiz xayr bu yerda shunday salohiyatli talabalar tahsil olishadi o'tgan o'quv yilida qariyb 15 mingga yaqin abituriyentlar hujjat topshirgan va bir o'ringa oltiyu nafar talabgorlar to'g'ri kelgan Bu laboratoriyada biz talabalar va magistrlar doktorantlar bilan birgalikda ilmiy tadqiqot ishlarimizni, laboratoriya ishlarimizni bajaramiz sathini tezligini o'lchab suvni to'g'ri taqsimlab beramiz umumiy ma'lumotlari kompyuterda mana bu berda tushadi i biza uni noutbukda pechatь qilib chiqarib berish mumkin hamma narsani o'zi formulalarini hisob <sup> kitobini qilib o'zi chiqarib beradi birinchidan vaqtingizni tejaydi i tez anaqa muddatda chiqarib beradi u o'zi hisoblab kompyuter yordamida bemalol chiqarib beradi universitetimizda <supra> yevropa ittifoqining disingiz geinformatika sohasida doktorantura hamda nikopa aniq koordinatali qishloq xo'jaligi uchun yangi va innovatsion kurslar loyihalari doirasida respublikada birinchi bo'lib geninformatika qo'shma tadqiqot markazi tashkil etilgan bugungi kunda markazda asosiy qilinadigan ishlardan biri bu sun'iy yo'ldosh ya'ni masofadan zondlash ma'lumotlarini olish orqali ularni qilish raqamlashtirish va shu bilan bir qatorda geninformatikaga oid bo'lgan e, dasturiy ta'minotlardan foydalanib tahlillar monitoringlar olib borishdan iborat <laughs> universitet reytingida o'zbekistondagi birinchi raqamli universitet deb tan olingan dunyoning 90 bitta davlati bilan hamkorlik asosida shartnoma imzolanishi esa xorijda o'qish orzusidagi abituriyentlar uchun ayni muddao hisoblanadi